Assalomu alaykum do'stlar, Abdulaziz kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsangizlar, sizlarning talabingizga ko'ra Sergeli mashina bozoriga keldik. Ya'ni bu yerdan diski balonlarni arzon joyini topdim. Mana Komol akamiz, assalomu alaykum, aka. Bizimiz charchamayapsizmi? Rahmat. Aka, endi bizga manzilni tushuntirsangiz. Manzilimiz Sergeli mashina bozori, 5-3 qator, 2-chi do'kon. 5-3 qator, 2-chi do'kon. Yana ana orientir degan joylari bormi? Orientir Pioner nomerading qatorda tepaga yozib qo'ygan, bu yoq tarafda o'sha apparaturalar sotiladigan tarafi, bu yoq tarafida shu balon diskalar sotiladigan qatori. Do'stlar, bu yerda hozir men suvchayni shu akam o'zlariga kirib qoldim, Komolaga mana shu tanishinglar ham kerak, chunki ko'pdan beri uje nima deydi, YouTube'ga chiqib ko'rsatganlar, televizorlarga ham chiqqan ekanlar. O'zi akaga adashmasdan kelman. Do'stlar, bu yerda hech qanaqa reklama emas, mashina bozorida balonni mana bunaqa bo'yotibdi, lekin okayam ulardan qolishtirmasdan narxlarni cho'tki qilib tushuntirib berar ekanlar. Do'stlar, kanalga yangi bo'lsangizlar, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi videolardan birinchilardan xabardor bo'lib turasizlar. Qani bo'lmasam videoligimizni boshladik. Hop, aka, endi bizaga birin-ketin tushuntirib ketamiz. Birinchi bo'lib shu kichkina mashinalardan boshlaymiz. Mana mana yetdi. Matiz avtomashinamizga balonli. Xullas, mana mana yetdi Xitoy balonlaridan boshlaydi. Xullas, hozir ommabop bo'yotgani mana charm qo'y degan balonimiz bor. Narxi men dollar deb aytib turaman, mijozlar o'zligi so'mga chaqib olishadi. $29 dan boshlab. Mana ikkita Aviation degan balon bor. Bular shu $30 dan boshlab narxi boshlanadi. Endi nimaga qimmat deyish mumkin? Bular hozirgi paytda Rostamoshkadan upakovka bilan keladi-da bular. Kortlari qiyshaymagan. Kortlari tekis, o'shaning uchun balansirovkasi ham yaxshi chiqadi. Mana mana bitta Nama degan balonimiz bor. Tak, mana bu yerda Arivo degan balon bor. Hozirgi paytda mana Turkiyaning balonlari ham bor, Lassa degan firmaniki, brendi yaxshi, sifati ham zo'r. Bularning narxi shu $31-$32 atrofida chiqadi, so'mga chaqib olishadi. Gentro degan balonimiz bor, Xitoyniki bu ham. Mana Starmax degan balonlar bor, bu Starmax ham Turkiyaniki. Hozirgi paytda shu ommabop bo'yotgan balonlardan biri. Bular shu matizlarga balonlarimiz. O'rtacha 25 dollar o'rtacha bo'yotida. $25imiz hozirgi paytda shu 255 ming, 260 ming so'mga to'g'ri keladi. Shunaqa narxlardan chiqadi. Endi yana qimmatlashib keturadi sifatiga, lekin shu 260 ming so'm, 255 ming so'mlardan yaxshi balon olsa bo'ladi mijozlar. Ha, zo'r balon olsa bo'ladi. O'zimizda Bars degan balon chiqotdi, u ham yomon emas. Sifatini ancha yurganlar yaxshi deyapti. 230 ming so'm shunaqa chiqadi. 230 ming so'm atrofida chiqadi. Yomon emas, yaxshi u ham. Tushunarli. Matizlarga agar puli bor odam bo'lsa, siz qaysini tavsiya qilgan bo'lardingiz? Juda ham anu qimmatga olish niyati bo'lmasa. Yo'q, hozirgi paytda mana misol Turkiyaniki $32 atrofida chiqadi. Xitoy eng qimmat balonlari ham hozir salkam $30, $31 atrofida-da, shu $1-2 farq qilyapti. $1-2 farq qilyapti-da. Endi sharoit bo'lsa, misol Turkiya-da baribir. Mana shu joyda bitta savol berib ketaman, ko'pchiligiga qiziq bo'lgan narsa-da. Gentrani maqtashadi, nimaga yumshoq deyshadi. Gentra degan balonni. Gentra balonni aytaman. I ko'pincha insonlar aytadi, Gentra ma'lum bir probekdan keyin qotib qoladi deb aytishyapti. Nima deyshuni? Yo, Gentrani balonlari yomon emas. Endi u haydashga ham bo'ladi. Bir xil mijozlar kelib, Gentra menga Gentradan boshqa balon kerak emas deydi. Bir xil mijozlar, yo, menga Gentra kerak emas, boshqa balon deydi. Endi hamma har xil yuradi. Chunki yurishga ham bog'liq. Har 5-10 ming kilometrda uni balansirovkasiga qarash kerak, razval sxajeniyasiga qarash kerak. Ush qarasa, menimcha balonlar hammasi yaxshi yuradi. Yaxshi yuradi. Bo'l, unda Xitoy yana bir narsani aytib ketaman. Xitoy yomon baloni yo'q. Xitoy balonlarining hammasi yaxshi. Faqat yumshoqrog'i bor, qattiqrog'i bor, o'sha yong'archiliklarga yaxshi yuradigani bor. Letni varianti, yozgi variantlari ham bor. Atak yomon emas, hammasi yaxshi, Xitoy balonlari zo'r. Tushunarli. Endi keyingi nima mashinaga o'tamiz? Keyingiga o'tamiz. Mana bu qatorimizda 75-70-13 razmer balonlar. Bilsanglar, shu Jigulilarda oldin chiqardi 75-70-13, keyin o'sha Nexa 96-97-98 yillardan boshlab Nexalarda 13 balonda chiqqandi. Oddiy Nexa birlarimiz. O'shalarda chiqardi 75-70-13. Endi hozirgi paytda 75-70-13 Nexalarga, Jigulilarga kamroq qo'yilyapti bu razmer. Bu razmer 75-70-13 hozirgi paytda Damas'ga qo'yilyapti. Damas'da o'zi 12 balon chiqadi. Damas'ga qo'yilyapti 13 diska bilan. Hozir maxsus o'sha vodiydan 13 diska, zavodskoy diska chiqadi. O'sha diskalarga 13 balonlar bilan qo'ysa, lekin menimcha shu zo'r bo'ladi. Damas'ga chunki o'ziniki kichkina.
13 balon qo'ysa, mashinani ozgina qaddi ko'tariladi, yumshoqroq yurib, yongarchiliklarga yaxshi, hamma tomonlarga yaxshi. Eng kerakligi yuk tashiydiganlar bor, odam tashiydiganlar bor. Bularda yuk ko'tarish gruza podyomisida o'zini balonlariga nisbatan ancha yaxshiroq. Bir 150 kilo, 200 kiloga bular og'irroq ham bo'ladi. Shuning uchun maslahat beramiz, Damas haydaydiganlar, masalan 13 qo'ysa bo'ladi, yomon emas. Endi buyoni ko'rsatishingiz. Hozir qani og'ir ko'taradigan dedingiz, 13 u hamma turimi yoki deyingiz? Yo'q, 13 larni 75 o'zi Damasga faqat 75-73 tushadi. Bundan kattasi kattalik qilib qoladi, tepib qolishi mumkin. Bularning hammasida yuk ko'tarishi bir xil va hosillarga yuk ko'tarishini ham aytaman. Har bitta balon 475 kilo yuk ko'taradi. Har bitta balon maksimalni beriladi. Bu ham bu deganiki, oxirgacha 475 kilo emasmi? Maksimalni beriladi. Shu yozilgan o'sha narsa. Ballonlarda hamma ma'lumotlar yozilgan bo'ladi. 475 kilo. Bu 75-73 razmer ballonlarimizda hammasida bir xil 475 kilo yuk ko'taradi bular. Xullas, bu shu 75-73lar. Bular boyiga aytganimdek, Matiz ballonlarim narxini aytdim. Matiz ballonlarimlar salkan bir xil narxda chiqadi. Bular ham shu 25 dollardan boshlab shu 35 dollargacha chiqadi, uning so'mga chaqishadi. Ballonlarning xili ko'p, mana Xitoy ballonlari, bu yerda mana Rossiyski ballonlarimiz ham bor. Oldin shu ota bobolarimiz yurgan, yomon emas, Nijnikamskiy kama mana tungi Xitoy ballonlari bor, yomon emas. Endi bir xilli keladi, Rossiyski ballondan boshqasini qo'ymayman dedi. Bir xilli Xitoynikini qo'yaman dedi. Shunga assortiment ballonlar bor. Keyin yana bitta narsani aytib ketdim. Hozir agar mana narxlarni primerni aytib ketyapsan endi, necha pullarni, necha pulgacha. Ikkinchi to'liq bilishmoqchi bo'lsa, o'sha telefon nomerlar qoldiriladi, aytib qo'ying, telefon qilib bemalol. Ha, telefon qilib bemalol ma'lumot kerak bo'lsa so'rashligi mumkin. Bemalol, bemalol, bexijolat. Mana bu yerda 85-73 razmer ballonlarimiz. Bu 85-73 lar shu Nexiga, Jiguliga hozir shu razmerlar qo'yilyapti. Oldin Jigulida, Nexiada 75-73 razmer ballonlar chiqqan bo'lsa, hozir mana 85-73 qo'ysa bo'ladi. Buni o'zinikidan sal balaroq, sal eni shirokiroq bo'ladi. Mashinadan ancha qaddi ko'tariladi. Masalan, yurishga ham sal yaxshiroq bo'ladi. Endi bu yerda ham bizda Xitoy ballonlarimiz bor, turetskiy ballonlarimiz bor, koreyskiy ballonlarimiz bor. Bularning narxi shu 28-29 dollardan boshlab tepasi chiqib keladi. So'mda hisoblaganda 300 ming so'mdan boshlab tepasi chiqib keladi. 300 ming, 320 ming, 340 ming, shu 400 ming so'mgacha ballonlarning narxi chiqib keladi 85-73 ga. Shu 85-73 razmer ballonlarimiz Jigulilarga, keyin shu Nexialarga shu razmerlar ketadi. Tushunarli. Narxlarni endi birin ketin tushuntiribroq yoki boshlanish narxini ish bilyapti. Boshlanish narxi shu 28-29 dollardan boshlab shu 300 ming so'mlar atrofida boshlanadi. 300 ming so'mdan shu 400 ming, 450 ming so'mgacha ballonlar bor. Xitoy ballonlari shu 300 ming so'mdan boshlab 350 ming so'mgacha chiqadi. Mana bu yevropeyskiy, turetskiy yoki koreyskiy ballonlar shu 400 ming, 420 minglar atrofida chiqadi. 85-73 razmer ballonlarimizga. Mana bu yerda 14 razmer ballonlarimiz, mana ikki qator 14 larimiz. Bu yerda 85-65-14 bo'lsa, pastda 85-70-14 ballonlarimiz. Xullas, nima mashinaga ketadi? Nexiga, Nexia 1, Nexia 2, Nexia 3 lagi. Endi odamlarni o'zidan kelib chiqqan holda kimdir 85 ga 14 razmer qo'ysa bo'ladi, kimdir 85 ga 70-14 qo'ysa bo'ladi. Yana ham bor 95 ga 65-14 razmerlar ham bor. 3-4 xil razmerda balon qo'ysa bo'ladi. Endi 85-65-14 o'zida Nexia 3 lada 85 ga 60-14 chiqadi. 85-65 qo'ysa ham bo'ladi, 85-70 qo'ysa ham bo'ladi. Kimdir balonroq bo'lsin desa 85 ga 70. O'rtacha hisobda bo'lsin desa 85 ga 65-14 qo'ysa bo'ladi. Nexiaga xullas Sparklarga 85-65-14 qo'ysa bo'ladi. Nexia 1, Nexia 2, Nexia 3 va Sparkga. Bu yerda mana ballonlarimiz, mana Nexim bor koreyskiy. 45 dollar chiqadi, shu 480 ming so'm atrofida chiqadi. Mana Kumho Nexim ikkalasi koreyskiy shunaqa atrofida chiqadi. Turkiyaning ballonlari bor. 420 ming so'm atrofida chiqadi. Bu yerda mana hammasi Xitoy ballonlari bor. Xitoy ballonlari 30 dollardan boshlaydi. Shu 320 ming so'mlar atrofidan boshlanadi 14 ballonlar. Xullas tepasi chiqadi. Shu 320 ming so'mdan 400 ming so'mgacha Xitoy ballonlari narxi chiqadi. Endi bu yerda juda ham brendi ko'p. Trackmax degan ballon, mana Gyrot degan ballonimiz bor. Mana hozir ommabop bo'lgan Charmco degan ballonlar bor. Habilet. Xullas juda ham ko'p.
Endi shu telefon nomerimizni qoldiramiz. U bu ma'lumot bo'lsa, yana ham to'liqroq ma'lumot beramiz. Agar kelgan yetti narsa, okey. Magazinga shu Abdulaziz kanal nomidan kelishsa, yana skidkalar qilib berasiz. Ha, yana chegirmalari, skidkalari bo'ladi. Xolis kanaldan kelishsa, chegirmalar qilib beramiz. Chegirmalar qilib beramiz. Mana bu yoqda 85 ga 70-14 balonlarimiz, bular ham shu Nexlarga, Nexa 1, Nexa 2, Nexa 3 larga ketadi bular ham. Sal 65 ga qaraganda 85 ga 70-14 buni qo'ysa ham bo'ladi. Bu yerda endi bu yerda ham shu turetski, koreyski balonlarimiz bor, Xitoy balonlari bor. Narxi shu 1 dollar, 2 dollar 65 ga qaraganda qimmatroq chiqishi mumkin. O'rta hisobda narxi shu 310 ming, 320 mingdan boshlab tepasi chiqib keladi. Shunaqa. Mana bu brendli balon, lassali Turkiya koreyski balonlar, bular shu 42-43 dollar atrofida chiqadi. 450 ming, 460 ming sim atrofida chiqadi. Past qatorlarimizda bu yoqda 16 balonlarimiz bor, 14 balonlarimiz bor. Bular Cobalt mashinamizga qo'ysa bo'ladi. Cobalt o'zida 85 ga 75 14 ikkinchi pozitsiyasida chiqadi. Superida 15 chiqadi. 15 ni hozir bulardan keyin ko'rsataman. 205 ga 70 14 qo'ysa bo'ladi. Mana bu yoqda 205 ga 70 14 balonlarimiz bor. Bularning narxi tak 400 ming simdan boshlab tepasida. 390 ming, 380 ming, 400 ming simdan boshlab tepasi chiqadi. Bu yoqda 16 balonlarimiz bor. Ani 8 diskga olganligi, misol 16, 17 diskga olganligi, mana bu yerda mana misol 16 balonni qo'ysa bo'ladi. Buni 50 dollar atrofida chiqadi. O'rta hisobda 520 ming, 530 ming sim chiqadi 16larimiz. Endi bu yerda har xil bor. 215 ga 60-16 qo'ysa bo'ladi Cobalt'ga, 205 ga 60-16 qo'ysa bo'ladi Lacetti'ga misol 16 diskga qo'yishsa, 205 ga 55-16 qo'ysa bo'ladi. Ular ham shu 45 dollardan boshlab shu 55 dollargacha chiqadi narx navolari. Mana bu yoqda Damas mashinamizga balonlar 75 ga 70-12 razmer ketadi Damas'ga. Agar o'zini diskasiga balon qo'yishsa, o'zim diskasida 155 ga 12 balon chiqadi seshki pastlik qilyapti-da ko'pchiligi. O'shaning uchun men bu o'zim diskasiga 75 ga 70-12 qo'ysa bo'ladi, o'zinikidan ancha balonroq, ancha shirokiroq bo'ladi. Mashinani qo'ysa bo'ladi. Endi bularda ham balonlarimiz ko'p. Mana radial, charm xo degan balonimiz bor. Tak, bular narxi netkidi. Bular 13 larga nisbatan sal qimmatroq chiqadi. Bularning boshlanish narxi shu 310 ming, 320 mingdan boshlab tepasi. Charm qo'llarimiz sal qimmat, 340 ming sim atrofida chiqadi. Mana StarMax degani bor, Damas'ga Turkiyaniki. Bular ham shu 360 mingdan boshlab tepasi. I mana bu yoqda yana Xitoy balonlarimiz juda ham ko'p, assortiment ko'p. Misol mijozlar kelib ko'rib, misol tanlab olsa bo'ladi. Assortiment ko'p, juda ham narx navolarini kelishtirib, chiroyli qilib narx qilib beramiz. Shu. Xo'p, demak, hozir 12 balonlar bular. Bular 12 balonlar. 12 balonlar nech puldan boshlanib, nech pulga? 12 balonlar shu 320 ming simdan boshlab tepasi 340 ming, 350 ming, 360 ming, 370 ming ham bor. Xili ko'p juda ham. Kelib tanlab ko'rsa, ko'rib olsa bo'ladi. Anaqa mijozlar. Mana bu yoqda 195 ga 60-15 razmer balonlarimiz. Bular Gentraga, Lacetti'ga, Gentraga, Nexa 3 larga, Nexa 2 larga bemalol qo'ysa bo'ladi 95 ga 60-15 razmerlarni. Mana mana bu yerda koreyski Kumho balonlar. Mana ta 71 modeli bor, ta 11 modeli bor. Mana bu 53 dollar atrofida chiqadi, bular 58 dollar atrofida chiqadi. Nexa Koreya. Nexa 7000 modeli bor. Mana bu yerda mana Empress degan modeli bor. Bular ham shu 55 dollar atrofida chiqadi 195 ga 60-15. Bu yoqda StarMax bor mana Turkiyaniki 50 dollar atrofida chiqadi. Bu yoqdan men o'g'irlasam bo'laveradim. Xullas mana bu yoqda mana o'zi Xitoy balonlari boshlab ketadi. Xitoy balonlari ham model juda ko'p. Xitoy balonlarimiz shu 35 dollardan boshlab tepasi. Mana Aviation degan balon bor, Capsen degan balon bor, Bogo, Jairot degan balon bor. Mana meni ham muxlislarga qiziq bo'lishi mumkin. Men chiqarib ko'rsataman. Hozir mana o'zimizni O'zbekistonda chiqyapti, juda zo'r chiqqan. Nima bu? Buni nomi qarang mana Sam degan balonda 195 ga 60-15 o'sha protivudarniy zaštitniy kortlari bor. Tishlari ham juda chiroyli ishlangan. Ano M+S Snake Grass hamma faslga mo'ljallangan zinachoklari bor. Yumshoq, yomon emas. O'zimiz ham O'zbekistondan lekin yaxshi balonlar chiqaryapti. Qo'yganlar hali yomon demadi. Yaxshi. Bu yoqda yana ketdi mana Xitoy balonlari. Shu 35 dollardan boshlab tepasi chiqib keladi. So'mda hisoblaganda shu 360 ming simdan 350 ming simdan boshlanadi. 450 ming simgacha xullas.
Bu yerda ham o'sha Xitoy balonlarini ommabop bo'lib qolganlari ham bor, charm qo'y degani ham bor. Endi hozir ko'pchilik charm qo'yni so'raydi. Charm qo'yimiz mana bu yerda. $39 chiqadi hozirgi paytda hisoblaganda. 400 mingdan sal oshuv chiqadi. Hozirchalik mana qishki balonlarimiz ham bor. Xitoy balonlari mana juda ko'p. Shu $35 boshlab tepasi chiqadi. $35, $36, $37 yaxshi balon olsa bo'ladi-da. U yog'i yana tepasi chiqib kelaveradi. Tegidi mana bu yo'lida 205 ga 60 15, keyin 195 ga 60 15 balonlarimiz bor. Buni o'sha Lacetti'ga, Gentrelliga qo'ysa bo'ladi. Kimdir 60-15 qo'ysa, kimdir 65-15 qo'yadi. Endi hamma har xil, 65-15 sal balaroq bo'ladi. Balaroq bo'ladi, o'shanga Shirokiro ko'rinadimi shu? Yo'q, balaroq bo'ladi. Endi mana ko'p joylarda yo'llar yaxshi emas-ku. Yo'llar yaxshi emas, o'shanga yumshoqroq bo'ladi. Mana bu chuqurlarga sal chidamliroq bo'lsin deganlar. Endi Toshkentda emas, oblastlarimizda ko'proq 95 ga 65-15 razmer qo'yiladi. To'g'ri, yumshoqroq bo'lishi mumkin 60-15 ga qaraganda, lekin bitta no tarafi ham bor, sal qunuroq bo'ladi. Chunki kriloni ichiga balon to'lib qoladi, diskga kichkina balon sal kattaroq bo'lib qoladi, sal qunuroq bo'ladi. Lekin 60-15 ga qaraganda sal yumshoqroq bo'ladi. Yumshoqroq. Keyin yana viloyatlar deganingizga chiqdi narsa, anaqa qildi. Viloyatlarga dastavka qilib bera olasizmi agar? Viloyatlarga biz dastavka qilamiz, o'zimizdan tanishlar bor. O'zimizdan tanishlar bor, telefon qilishadi. O'sha Telegramda kerakli narsani rasmini jo'natamiz, tanlashadi. Shunaqalarga chiqarib beramiz. Endi tanimaydigan odamga hali telefon qilib. Yo, mannaqa narsada tanimaydigan odam bo'lsa ham, misolga sizga kartangizga pulni o'tkazib yuborsa, unaqa qilsa bo'ladi. Unaqa qilsa bo'ladi. Narxini kelishsak, pulni o'tkazib bersa, gap bo'lishi mumkin emas. Bizda hali taksi puli ham kerak emas. Ko'pchilik mana ipodromda mana shu olib borib, mashinaga joylab yuborishimiz, gap bo'lishi mumkin, uni qilib beramiz. Bu narsalarni qilib beramiz. Muammosiz. Bo'ldi, tushunarli. Hali chunki bizani muxlislarning ichidan viloyatlarda ham bor. Ya'ni viloyatdan tomosha qiladiganlar ham bor. Bor, bor. Yo'q, agar bizda hozir shu joyda arzonroq bo'lsa, u yoqqa qaraganda, balki o'shani solishtirsa ham bo'ladi. Hozir viloyatlarda ham balon magazinlar, do'konlar juda ham ko'payib ketgan. Endi men shu yerda mana nomerim bo'ladi. Xohlagan paytda o'zligini bozoriga borib, aytaylik, nimadir balonni olmoqchi. Yoki shunda bir og'iz telefon qilib maslahat so'rasa ham, misol maslahat berishim mumkin. Aytaylik, o'tta palonchi pul, butga qiladi, butta nech pul. Aytaylik, 1-2 dollar farq qilsa, butdan olish hojati ham yo'q-da. O'sha yerda o'zidan olsa ham bo'laveradi. Faqat maslahat so'rab, "Men balonni olmoqchi edim. Men bu qanaqa balon olsam bo'ladimi? Qanaqa yuradisa, men jonim bilan maslahatimni beraman." Bo'ldi, tushunarli. Xo'p, endi keyingi pastga o'tamiz. Past qatorga. Qaysidan boshlaymiz? Mana shundan boshlab ketamiz. Boshlayveraymi? Bu yerda mana 205 ga 65 15 razmer balonlarimiz. Bular aynan shu Cobalt'ga 4-payst avtomat korobkada chiqadiganlar, o'sha Saka diskada chiqadi, o'zining radnoyi. 15 qora diskada ham qo'ysa bo'ladi. 10 misol har xil odam bor-da. O'zida 2-paystasini olib chiqqanlar 14 da chiqadi. 15 qora diskka olib 205 65 15 qo'ysa ham bo'ladi, yoki o'sha avtomat korobkada chiqqanlar Saka diskada chiqadi o'zi, 195-65-15 razmerda chiqadi. Mana 205-65 qo'ysa bo'ladi. Bu yerda ham koreyski shu kumxolarimiz bor, koreyski nexillarimiz bor. Bular shu mana bu kumxolarimiz $60 atrofida chiqadi, koreyski nexillarimiz $55 atrofida chiqadi. Bu yerda mana Xitoy balonlarimiz bor, Avston mana charm qo'yimiz bor. Xili ko'p juda ham. Bular $38 boshlab tepasi chiqadi. $38, $40, $42, $45 Xitoy balonlarini yaxshi nosa bo'ladi, lekin shu 205-65-15 ga ham qishki zimniy balonlarimiz bor, so'rab kelayotganlar bor, olishyapti. Bular shu Cobalt'larga, endi bitta Cobalt'ga emas, misol 205-65-15 razmer bizda O'zbekistonda mashinalar ko'p, inomarkalar bor. 205-65-15 qo'yadigan Epikalada ham prostoylarda oldin 15 razmerda chiqqan, ularga ham shu 205-65-15 qo'ysa bo'ladi. Mashinalar bor. Faqat Cobalt'ga emas, 205-65-15 razmer balon qo'yadigan bizda O'zbekistonda ko'p bunaqa razmerlar. Keyin yana bitta savol deb bizda kerakli deb o'ylayman. Men o'zim ham tarasi tushunmayman. Nega mana hamma sezonda taqib yuradigan balonlar bor, endi qishki balonlar bor. Nima farq qiladi shu? Endi qishki balonlar ba'zi sifatim bilan, ko'rinishim bilan tishidan ham juda ham farq qiladi. Endi bizani O'zbekistonda sharoit bo'lsa, endi Rossiyalarda, chet ellarda shunaqa qishki balonni alohida, yozgi hamma faslga mo'ljallangan balonlarni alohida qilishadi. Sharoit bo'lsa, imkon ko'tarsa, cho'nchi ko'tarsa, qishki balon qilib qo'ysa ham yaxshi, nimagaki qishda sal uverenniroq yuradi-da zimniy balonda.
Bizde de yine bir o'zbekchilikda tog'larga chiqishimiz bor. Vaqti mehmonxonada mashina haydab ketamiz, kech payt ko'chaga chiqishimiz bor. Kechasi mana misol sovuq paytlarda ko'chalar muzlaydi. Yani har holda men bu hamma faslga mo'ljallangan balonga nisbatan qishki balonlar lipuchka hisoblanadi. 3 4 5 barobar oddiy balonga qaraganda yaxshiroq ushlaydi. Endi ba'zi hozirgi oxirgi paytda bizda unaqa joy qish ham ko'p bo'layotgani yo'q. Endi sharoit bo'lsa, cho'nchak ko'tarsa qishki balon qilib qo'ysa ham yaxshi. İmkon bo'lsa, bo'lmasa hamma faslga mo'ljallangan shu qishga ham maxsus yaxshi ushlaydigan balonlar bor, uni ham qo'ysa bo'ladi. Hamma har xil. Endi hamma o'zini cho'nchakdan kelib chiqqan holda balon oladi-da, sharoitiga qarab. Xo'p, endi qanaqa balonlarga o'tamiz? Men 55-15 yetib ketaylik. Xo'p. Masalan, keyin sraz 17 ni ulab olaman, pauza qilmaysiz, bo'ldimi? Bo'ldi. 17 tegimi? Ha, 17 tegimi. Bo'ldi, xo'p. Mana bu yoqda boshlaymi? Bo'ldi, bu mashinaga yetib ketdi. Bu yoqda mana 195 ga 55-15 razmer balonlarimiz. Bular xullas Spark ga 14 chiqadi. Mana bu saka diskga qo'yganlar bo'ladi. Saka diskga qo'ymoqchi bo'lganlar shu 195 ga 55-15 Spark ga qo'yiladi. Buni Next 2 ga qo'ysa ham bo'ladi. Xullas bu yerda ham shu koreyski kumqolarimiz bor, koreyski nexillarimiz bor. Bu yog'i mana Xitoyga ulanib ketadi. Bularning narxi shu 60 dollar atrofida chiqadi kumpoli, Nexillar shu 55 dollar atrofida chiqadi. Xitoy balonlarimiz 35 dollardan boshlab tepasi 36, 37. Bunga ham mana 55-15 ga charm qo'y balonimiz bor. Hozirgi paytda Xitoyga ommabop shu 39 dollar atrofida chiqadi. So'mni hisoblaganda 400 ming so'mdan sal oshadi. Endi buni tegiga tushadigan bo'lsak 215, 55, 17 razmer balonimiz. Buni asosan hozirgi paytda O'zbekistonda ikkita mashina shu Cobalt'ga saka diskga qo'yganlar bo'ladi. 17 o'sha 215 55 17 qo'yiladi. Bunga ham koreyski balonlarimiz bor. Buni narxi 65 dollardan boshlab tepasi. Xitoy balonlarimiz 50 dollardan boshlab 55 dollar, 60 dollargacha chiqadi. Cobalt'ga ham, Epic'ga ham shu razmerlar tushadi. Bularda ham bor, bir misol 10 xilga yaqin assortiment balonlarimiz bor. Endi shu razmerni olmoqchi bo'lgan odam kelsa yoki telefon qilsa, mustahkam ma'lumotini men bera olaman. Bemalol telefon qilishsa bo'ladi. Mana tepa qatorlarimizda 18 razmer balonlarimiz bor. Bu 18 razmer tepadagi qatorlarimiz trekerligi. Trekerligi 225 ga 60 18 qo'ysa ham bo'ladi, 235 ga 55 18 qo'ysa bo'ladi, 225 55 18 qo'ysa bo'ladi. Xitoy balonlari ham bor, koreyski shu Kumho Nexin balonlarimiz bor. Koreyskilarimiz 100 dollar atrofida chiqadi, Xitoy balonlarimiz 70 dollardan tepasi. Bularga ham assortiment bor. Bularga ham razmerlar bor, bularga ham o'sha ko'rib tanlab olsa bo'ladi. Variantlarimiz bor. Endi mana o'rta qatorda Captiva ga balonlarimiz. Captiva da o'zida 235 ga 55 18 chiqqan. Endi baribir hozir mashina chiqmayapti, lekin Captiva ko'p O'zbekistonda. 245 60 18 235 ga 60 18 razmer qo'ysa bo'ladi Captiva ga. Bularning narxi shu bularniki ham shu 70 dollardan boshlab tepasi. Bularga ham o'sha mana charm qo degan balonimiz bor, Ratalla bor, Grillander degan balonimiz bor, Intertrek degan balonlar bor. Xitoyki, yaxshi sifati zo'r balonlar. Endi pastga tushadigan bo'lsak, pastda o'sha Toyota Camry'ligi, misol shu 900 kallarga, Prado'larga razmerlar bor. 285 ga 50 20 yoki 275 ga 55 20 lar bor. Bular shu 100 dollardan boshlab 150 dollargacha Xitoy balonlari bor. Kimgadir qiziqsa, bizda brendli balonlar ham bor, o'sha dunyo tanigan Michelin, Goodyear yoki Dunlop razmerlar bor. Ular narxi ancha qimmat. Endi agar kimgadir qiziqtirsa, telefon qilsa, biz narxini aytamiz. Endi mana hozir bu yerda ko'rsatgan balonlarimiz asosan o'sha Xitoyki, koreyski, turetski balonlarni ko'rsatdim. U bu kimga brendli balonlar kerak bo'lsa, o'sha dunyo tanigan Michelin, Goodyear deysimi, Bridgestone deysimi, hamma balonlar bor. Endi bu yerda joyimiz sal kichkina bo'lgani uchun sig'maydi. Endi hadi bu yerda bizning Sergeli mashina bozorida brendli balonlarni ko'p so'rayvermaydi. Endi ularning narxi juda ham qimmat. Kimgadir qiziqtirsa, telefon qilsa, men ma'lumotini beraman, narxini aytaman. Bemalol so'rashligi mumkin. Mana pastda Malibu'larimizga ham balonlar bor. Hozir mana Malibu Turbo'larga o'zida 225 55 17 ketadi. 235 ga 55 yoki 225 ga 60 17 qo'ysa bo'ladi. Bularga ham koreyski yoki Xitoy razmerlarimiz bor. Koreyski balonlarimiz shu 100 dollarlar atrofida chiqadi. Xitoylar 70 dollardan boshlab tepasi chiqadi. Malibu'larga shunaqa, Arlando'larga ham shunaqa razmerlar ketadi. Bir yaqqa o'tsangiz, men buni ko'rsatib ketaman. Xo'sh, mana bu yoqda mana tepa qatorimizda 17 balonlarimiz bor. 215 45 17, 205 45 17, 205 40 17.
o'sha niska profilli balonlarimiz deymiz. Bu yerda o'sha niska profilli 17-16larimiz bor. Bular nimaga? Bular shu o'zimizda chiqayotgan etelik Nexia 3 Spark, Lacetti balon anaqa mashinamizga diskeler qo'yishadi, saka diskeler. Mesela 16-17 diskeler qo'yishsa, o'shalarga razmer balonlar, bizning do'konda diskeler ham bor. Diske tanlasa, o'sha mashinadan balon qilib beramiz. Etelik Lacetti'ga Gentra'ga 17 diska bilan balon qo'yishmoqchi bo'lsa, balonlari shu $50 $55 dollargacha Xitoy balonlari yaxshisi. Etelik 16 qo'yishsa, shu etelik Nexia 3 ga, Spark ga 16lar shu $45 boshlab tepasi chiqadi. Xullas 17 bilan 16lar atrofida shu 5 dollar, 6-7 dollargacha farq qiladi-da. 17lar $55 16lar $50 45'dan 50'geçe, 17'li 50'den 55'geçe variantlarımız var. Xullas, niska profilini razmerlarımız var. Kegin ina markalarga, hozir mana misol o'sha ina markalarda bir xil mashinalar bor. Uski shiroki bo'ladi, orqa diska balonlari shiroki, oldi uski bo'ladi. Endi biz hozir bu yoqqa qo'ymaganmiz, bu yoqqa sig'maydi. Endi hadib klientlar mijozlar so'rab kelmaydi, oyda bir so'raydi. Unaqa razmerlarimiz var. Xullas, shu yengil mashinaga xohlagan razmerda balon so'rasa, xullas bor. Imkon qadar shu klientlarning ishini bitirib berishga harakat qilamiz. Bu yerda faqat yengil mashinalarga emas, bizda mikroavtobuslarga ham balonlarimiz bor. Gruzovoylarga, endi yengil gruzovoylarga misol Changa, mana Bongo degan Xitoy ani gruzovoy mashinalar yuribdi. Sechga balon ketadi, Gazelga. Gazelga balonlarimiz $50 boshlab tepasi Xitoy balonlari bor. Anaqaga ham 85 ga 14 sechka mana hozir ommabop bo'lib qoldi, ko'pchilik shuni qo'yibdi. Bular ham shu $50 atrofida chiqadi sechka balonlar. Yukka moslashgan balonlarimiz ham bor. Shu. Tushunarli. Endi ma'lumki diskalarga qazgina tushuntirib ketasiz. Diskalarimiz, assortimentlarimiz ko'p. Mana bu yerda 15 diskalarimiz bor. Mana misol mana bu Gentra ga diski. Gentra'ni o'zida chiqadigan diski sal qimmatroq turadi, $320 $350 turadi. Hozir mana Xitoydan ham olib kelishyapti. Ko'rinishi bir xil, kachitvasi ham bir xil, uni farqiga borish juda ham qiyin. Biz o'zimiz bir xil adashib qolamiz, lekin narxi hamyonbop. Narxi hamyonbop-da, mana $250 Xitoyniki, o'zini rodnoyi $320 $350 $100 farq qilishi mumkin-da. Bu yerda mana yana har xil 15 diskalarimiz bor, shu Sparkka, Nexia 3 ga Lacetti'ye qo'ysa bo'ladi. Mana misol Mahmetda mana Cobalt'ga diskamiz Randoya $350 turadi. Bular mana $250 atrofida chiqadi. Ko'rinishi bir xil, hamyonbop. Qo'ysa bo'ladi. Mana shu Cobalt'kini hozir ommabop bo'lib qoldi. Sparkka ham, Nexia 3 larga ham 15 balonlar bilan qo'ysa juda chiroyli bo'ladi Cobalt'ki ham. Bu yerda mana AMG Mers, mana spetsiyali diskalarimiz bor. 14-15 diskalarimiz bor. Variantlar bor. Endi mijozlar ko'rib tanlab olishsa bo'ladi. 14 variantlarimiz ko'p. Bu yerda mana 14 diskalarimiz $240 atrofida chiqadi, 15larimiz $250 atrofida chiqadi. Matizga ham shu 13 diskalarimiz shu $230-$240 atrofida chiqadi. Narx-navolari shunaqa chiqadi. Endi yana ham to'liq ma'lumot kerak bo'lsa telefon qilishsa, misol aytamiz. Mana bu yerda katta razmer diskalarimiz bor, 20, 19, 18 diskalarimiz bor. Bu yerda shu ina markalarga ham bor. Hozir mana mana BMW'niki, mana Mahmetda Merslarniki bor. Bu yerda mana Malibu'ga 20, Captiva'ga 20 qo'ysa bo'ladi. Bu yerda mana Malibu'ga 18 lar bor. Bularning narxi shu $400-$450 atrofida chiqadi. Endi bu brendlarni ham o'zimiz ham mashinalarga qo'ysa bo'ladi. Malibu'ga mana BMW'nikini qo'ysa bo'ladi. Variantlar bor. Endi diska oladigan odam kelsa, uni to'liq tushunchasini berib tushuntiramiz-da. Endi hozir buncha tushuntirish ham ancha vaqt olib qo'yadi. Tepada mana 16 diskalar ketadi tepada. Hozir ketgan diskalaringiz narxini aytib ketdingiz, razmeriga qarab. Aytdim-ku, $400 atrofida chiqadi dedim. Tepada 16 dedingiz. Tepada mana 16lar, 16lar mana bularni ko'rsatsangiz, mana bu yoqqa ulanib ketadi. 16larimiz xohlagan mashinaga bor, Sparkka deysizmi, Nexia 3 ga, Gentra ga, Lacetti ga variantlar juda ko'p. 16 hozir ko'pchilik 16 razmer qo'yibdi. Bular shu $290-$300 atrofida chiqadi. Assortimentimiz juda ham ko'p, 15-20 xil diskamiz bor 16 ga. Bemalol ko'rib tanlab olsa bo'ladi, kelishsa biz tushuntiramiz, mashinaning rangi qanaqa, uni rangi qanaqa mos tushadi, bunga qanaqa mos tushadi. Variantlarimiz juda ko'p, ma'lumot beramiz, shunga tushuntirib diskaya ham balon ham qilib beramiz, u muammo emas. Kelishsa, shu
ko'rsatib o'zining rangiga qanaqa tushadi, shunga qarab qilib beramiz. Mana bu yerda mana 17 ligi ulanib ketadi. Mana bu yerda 17 diskalarimiz. Bu yerda ham endi 17 Cobalt'ga, misol Nexus 3'ga, Lacetti'ga razmerli bor. Undan tashqari yana o'sha O'zbekistonda yurgan Inamarka'larga ham razmerli bor. 17 diskalarimiz shu 330 dollardan boshlab tepasi chiqadi. Assortimentimiz ko'p, dunyoda brendlari bo'lgan shu Wolfsing firmasida ham diskalarimiz bor. Bemalol mijozlar kelib tanlab olishsa bo'ladi. Bu ma'lumot kerak bo'lsa telefon qilsa ma'lumot beramiz. Xo'p, mana do'stlar ko'rdinglar, hamma balonlarni tushuntirib berdilar akamizga. Rahmat kattakon, shunchalik bizga ma'lumotlar berdilar, bilmagan narsalarimizni va shu narxni ular ko'rsatdilar. Menimcha shu faqatki qaraganda bu yerda narxlar ancha arzon bo'ldi. Yana agar shu mashina magazin kelsanglar, xudo xohlasa Abdulaziz kanal nomidan kelsanglar, yana chegirmalar qilib berishadi, xudo xohlasa. Xo'p, magazinni yana bir tushuntirib yuborasiz, tushunmaganlar uchun. Magazinimiz, do'konimiz Sergeli mashina bozorida joylashgan. 532 qator, 2-chi do'konimiz. Yana bu yerda nomerimizni qoldiramiz. Bozorga kelib, misol telefon qilsa, yana ham tushuntirib beramiz. 53 qator, 2-chi do'kon, shu Pioner nomer 1 degan qatorda, u yog'i o'sha texnikali, bu yoqda o'sha balon diskeli sotiladigan do'kon. Endi siz oldingiz videoga, menimcha ko'rinishidan ham klientlar, mijozlar ko'rsa bo'ladi. Bemalol do'stlar, agar qanaqadir tushunmagan joylar bo'lsa, bemalol telefon qilib, akamizdan maslahat so'rab kelib olishingiz mumkin. Narxlar yoqsa kelinglar do'stlar, olinglar. Sizlar bilan Abdulaziz bo'ldi. Keyingi videolargacha ko'rishguncha salomat bo'linglar.